Albatta hozircha gol yo'q. Gol ko'rinishlar yuzaga keltirilmoqda. Zorba va gol! Ajoyib gol! Jamshid Boltaboyev hisoblashmoqda. Vaziyatdan so'ng Yonchiqdan to'p o'yinga kiritib berilgan. Mana qarang, chiqib keldi, himoya chorasidan ortga yurdi. Bu har qanday chempionatni, har qanday o'yinni bezab beradigan gol. Qarang, qanday chiqib bormoqda. Va yuqori olis burchakka to'pni to'g'rilab qo'ydi. Ortiqov ojiz edi. Endi bu yoqqa Ortiqov biroz tezroq o'ynadi.